Assalomu alaykum qadrli ko'rman do'stlar. Yaxshi kitoblar elchisi bir kitob bir olam programmasiga o'tiringlar. Yuqoridagi qisqa filmdan biz Keriya daryosining tuvan eqiniga joylashgan Keriya noyasi daryo bu yesiq munosabatlik ba'zi bir qimmatli uchurlarni ko'rdik. 2002 yili 5 nafar ilmiy xodim o'zligidan tashkillanib, qumliq arkisi ekspeditsiya atriatini tashkillab, daryo bo'yi yesida bir mahal qidirish tekshirish bilan bo'lib, bu haqda nurg'un iznishlarni ifoda ve şundaqla daryo bo'yi yesiq munosabatlik nurg'un tarixiy ahamiyatli uchurlarni qoldirdi. Bu ekspeditsiya faoliyatining samarasi bo'lgan Tarimning yuragidagi o't nomli ilmiy cho'ng hajmli kitob nashr qilingandan keyin jamiyatda zo'r olqishga erishib, keyin-keyindan 4 qatim nashr qilindi. Bugun biz dal mush kitob haqida suhbat qurishni loyiq topdik. Men avval suhbatimizga qadam tashrif qilgan 3 aziz mehmonni tanıştırıp etmek. Ömercan İmin Efendi, Şinjan Seneti Jurnal'dan. Yalqın Uruz Efendi, Şinjan Mağrip Neşriyatı'dan obzorçi. Osmanca Yakup Malım, Şinjan Üniversitesi Tarih Fakültesi'nin okuyucusu, İnsan Şunaslık Pelleri Doktoru. Siz hem de şu Qumluq Arkisi Ekspedisiya atriatini teşkilliği için hem bu faaliyetke bevası ilmi tekçilik okucu buluştuğunuz bilen bu katımkı şu ekspedisiya atriatinin ki shundaqla ekspeditsiya faoliyatini tashkillashdiki, shu jarayonni va maqsad muddalaringizni bir sharhlab o'tamsiz. Men universitetning oxirgi yilliklarda o'qiyotgan mezgildan tortib, bu daryoviy temasiga qattiq qiziqqan. Shu joyga munosabatlik tarix arxeologiya asarlarini nuqtaliq chiqib, maqsadli o'rganishga boshlagan ham qalbimda kelgusida mushu vodiga o'zim berib naq maydonda tekshirish yaparman degan bir maqsadni turg'izgan. 2002 yilga qadar bu maqsadga yetolmadim. 2002 yili Xotan viloyatida 2 son jurnal ishlash munosabati bilan tug'ilgan mezgilda bu tilgim amalga oshdi. Xotandagi bir qism ziyolilarninki madaniyatsuvar, elsuyar kishilarninki g'amxo'rligi, qo'llab-quvvatlashi, madad berish orqasida men shundoq bir ilmiy tekshirish atriati tashkil qilishga doir loyiha dokladimni viloyatlik valilik mahkamaga topshirgandan keyin shu yil 10-oyning 1-kuni Qumluq Arkisi Ekspeditsiya atriatininki qurilganligiga doir hujjat viloyat tarafida oshkor taqtildi. Demak, biz ma'muriy siyosiy jihatda kafolatga ega bo'ldik. Men shu mezgilda viloyatlik madaniyat yodgorlik o'rnidagi Jumaniyaz Tursun, Yanqashtash jurnalidagi yozuvchi Masalimmat Qosim, Keriya noyalik madaniyat idorasidagi Abdurashid Musajan, ham Xotay viloyatlik ommaviy san'at saroyidagi dongli fotograf G'ayrat Esa qatorliq 4 shu adib ziyolilar bilan birlik kelib, shu atriatni 5 kishilik atriatni tashkilladim. Ham shu 10-oyning 7-yilda biz Keriyaga bordik. Keriyaga borgandan keyin Keriya noyalik hukumatning shu chog'dagi hokimi Mas'ud Xudovadi ham noyalik doim komitetning shu chog'dagi mudiri Rayniyaz qatorliq rahbarlarninki qo'llashi orqasida dala avtomobili, tuya qatorliq zo'r qatnash vositalari va boshqa tayyorlik jihatda cho'ng yordamlarga erishib 9-yilda kechida biz shu bir atriat qilib daryo bo'yiga qarab
yürüp ketdik. Bu daryo bo'yi odamiyat ruhi, tarix, arxeologiya qatlami ham tabiat gavdisi. Shu üç cho'ng omil birga mavjud bo'lib turgan muhim bir nuqta. Mushu joyga berib, naq maydonda tekshirib, qimmatli birinchi qo'l materiallar asosida bir asar tuzilsa, tarix madaniyatining o'tmishi, hozir ham kelgusi haqida ba'zi bir foydalanish qimmatiga ega uchurlarni jamoatga yetkazib bo'ldi degan maqsaddan iborat. Xo'sh, yaqinqa har qanday bir ilmiy asarninki vujudga chiqishiniki bir jarayoni bo'ladi. Bu asar vujudga chiqqandan keyin uningda muayyan bir qimmat qarash, pozitsiya cho'qim gavdalanishi kerak endi. Mushliqni qaraganda shu qumliq arkisi ekspeditsiya adabtininki tashkillanishi buning faoliyatlari shundaqla mushning samarasi olgan Tarimning yurgilik o't nomli kitobninki ro'yobga chiqishi qanday bir xil qimmat qarashi va ilmiy pozitsiyadan kerak bo'ladi. Ba'zi tadqiqotlar bor. Kitobxonalarga kirib olib, ustaldan mahkam o'ltirilib, qitirqinib izlanish orqali yo'riqlikka chiqargan. Ba'zi tadqiqotlar bor, ustal tadqiqotchisi bo'lishlarga kifoyalanmaydigan. Uningga cho'qim amaliy tekshirish olib berish kerak. Ma Tarimning yurgidagi o't degan kitobni yozishninki metodikalik talabi mushundaq bir xil ilmiy pozitsiyani talab qildi. Cho'qim berib amaliy tekshirish kerak. Tekshirishdan ilgari tekshiruvchilarda odatdagi turmushda ketadigan materiallardan sirt ashadagi masalalarni analiz qila oladigan bilim qurilmasi bo'lish kerak. U yerga beriblig'inam odatdagi bir etot ko'rganda ko'rib lenib kelsa, oyat uyva ekan, maya daryo oqidi ekan, oyat qo'yib ekan deb menda qarshi bo'lmaydi. Har bir hodisa, hatto bir tal ochqoch, bir uyning shakli, dasturxonning rangi degandek hamma narsadan shularningki go'zallik xohishi, turmush shakli, hayot qilgan pozitsiyasi, axloq odatlari chiqib turdi. Demak, qanday ilmiy pozitsiyani talab qiladi deganda astoydil bo'ladigan. Shu temininki xarakteri bizdan tavakkulchilikni talab qilsa, tavakkulchi bo'lishimiz kerak. Mahkam o'tirib, vaqtni va zehnimizni midirmay o'tirib sarf qiladigan bo'lsa, ashunday o'tirish kerak. Ammo ma'noga ko'p kish ketadi. Tarimning yuragidagi o't degandek mana kitoblarni yozish uchun cho'qim ustal tadqiqotchisi bo'lishdan iborat odatdan isloq qilib, oldi bilan amaliy tekshiruvchi bo'lish kerak. Amaliy tekshirishdan ilgirki barliq bosqichlarni puxta tayyorlik qilish kerak, ham shuni analiz qila oladigan ma'naviy quvvatni, tafakkur quvvatini o'zida hozirlash kerak. Biz bir ilmga mas'ul bo'lgan, ikkinchisi o'zining xalqiga ham vataniga mas'ul bo'lgan. Ashyadan men yolg'on narsa, epqosh narsalarni emas, astoydil bo'lgan, kishilarga qimmati bor deb qaragan narsani yo'ritib chiqaman deydigan mushundaq pozitsiyadan tutishga vaqtda mushundaq asarlarni barliq keltirishning mumkinchiligi tug'ildi deb qarayman. Rahmat. Demak, avtorning bu kitob tutgan pozitsiya masalasi to'lim astoydil, samimiylik ustiqildi. Onun ustiga jabog'izlash ro'yi, talkamakan ro'yi bilan avtorning ro'yi yerda berkib ketgan. Mush nuqtadan qaraganda, Keriya daryosining tuvan iqlimida joylashgan mushu vodilarning, zonalarningki tarixiy o'tmishi, buning saqlangan qimmatli yaldamlar. Shundaqla bu yerdagi odamiyat ro'yi haqida o'zingizning tushunchalaringizni birlashtirib o'tirib, gapni shu Tarimning yuragidagi o't nomli kitob bilan birlashtirib o'tirib bir she'rlab o'tsangiz degan umidaman. Mush kitobni ko'rgan vaqtimizda hammadan shuni his qilamizki, bu kitob oldi bilan shu Tarimning yuragi, ya'ni mush kitobning ismi bilan atalgan Daryo bo'yi yesidagi xalqlarning ro'yati bilan zis birlashib ketgan. Bu yerdagi ro'yat oldi bilan mush yerdagi jug'rafiyalik muhitni arib qarag'ila olmaydi. Masalan, cho'ng jihatni ilib aytgan vaqtda hammamizga aniqki, bizning Sinjan avtonom rayonimiz shu elimizning g'arbiy shimol qismidagi dengizlardan bir qadar yiroq bo'lgan rayon joylashgan. Biz bu shuni jug'rafiyalik ahvoldan qaraydigan bo'lsak, shimolda Altay tog'lari, o'rta qismida Tang'ar tog'lari, janubiy qismida bo'lsa Qaraqum tog'larining iborat shu 3 cho'ng tog'ning ichiga joylashgan bu. Bu qurg'oq havo xalqlarning turmushiga singib ketgan, ham shularning ro'yatiga singib ketgan bo'ldi. Chunki bu yerda yozliqi havo temperaturasi yuqori. O'tirib hisob bilan qishiqdan 70 gradusgacha bo'ldi. Mushundaq bir rayonda 19-asrning oxiri, 20-asrning boshlaridan boshlab dunyoni hayron qoldiradigan qimmatli miroslar insonlarning ko'z oldida namoyon bo'lishga boshladi.
masalan biz amaldan bilgan Alstein deymiz, Selena qatorliqlarning ekspeditsiya harakatlari mushu Tarimning daryosi, Tarim bo'ylariga yoki bo'lmasa shu Tarimning aslidagi daryo yaqinlariga joylashgan har bir madaniyat yodgorliklarini bizga ko'rsatadi. Shundan keyin bizning elimizlik olimlar bo'lsin yoki chet eldagi ekspeditsiya yoki tashkilotchilar bo'lsin birlashib nurg'unlagan tashkilotlarni olib bordi. Xuddi shu Tarimning yurkilik o'tgan kitobda aytilgandek, keyin shu 19-asrning oxiri, ya'ni 20-asrning boshidagi vaqtda Qaradöng deymiz, Yumulaqum deymiz, Dandan o'ylik deymiz, Niya xarabis deymiz, nurg'unlagan, hatto undan boshqa nurg'unlagan asar atiqlar, Budda ibodatxonalari, qabrlar, shaharlar ko'z oldimizdan namoyon bo'lib boshladi. Endi mush nimani ko'rsatdi? Bu yerda qumliq to'sa desak, mushu qumliq amaliyotda azaldan insonlar yashayotgan bir rayon ekanligini. Ondan boshqa hozirgi shu Kiriya daryosining eng tuvan iqlimida yashayotgan, ya'ni shu qumliqning o'tirisida Tarimning yurikida yashayotgan shu daryo bo'yliqlar dal shu Tarimning qadimki madaniyatini hozirgi avlodlarga, hozirdan o'tib kelgusidagi avlodlarga yetkazib beradigan bir muhim yetkazgich ekanligini ifodalanadi deb qarayman. Buningda biz ko'ra olamizki, har xil sonliq ma'lumotlar intayin aniq. Masalan, odamlarning bo'y turqi, o'quvchilarning bo'y turqi, og'irliklari, shu yerda yuz bergan kasalliklar, undan keyin kasalliklarning sabablari, hatto shu yerda intayin injiqlik bilan tuzilgan bir grafikni bayqaymiz. Mushning o'zi dal shu kitobning insonshunoslikdan iborat bir xil kasbga mas'uliyatni bildirdi. Albatta, undan boshqa yana biz deb o'tgandek bunda tarix ilmi deymiz, adabiyot ilmi bo'ldi. Uyg'ur tilidagi ilm sohasi emas, balki shu Jumgodagi barq ilm sohasiga, hatto dunyodagi ilm sohasiga ko'rsatgan ta'siri buning shu insonshunoslik ilmi ifodalanadi deb qarayman. Unda xos gapimizning dalili sifatida kitobdan ba'zi qurlarni ko'rman do'stlarimizning huzurida ko'raylik. Daryo bo'yliqlarning hayotini o'tdan ayirib faraz qilish mumkin emas. Ularning umrining ko'p qismi satmaning o'tirisiga salgan yanto o'choqda yil bo'yi kech kunduz kuyib turadigan o't yenida o'tadi. Ular o't yeni tug'ilib, o't atrofida taytanlab menib cho'ng bo'ladi. O'tni cho'rdab o'tirish, tuz tamoq yeyishidi, do'stlashidi, o'mlashidi. O't oldir qilingan har qanday va'daga vafo qiladi. O'tning kulini har qanday axlat aralashtirmay, ayrim, pokiz, kul xarat tugid. Baysiz davatgan mushadiki axloq masalasi, etika masalasi chiqadigan tarafga yetdi. Xo'sh, Umarjon aka, bu qatimliq ekspeditsiyada hamda mush tekshirib tadqiq qilishdiki qatlamlar qaysi oldi? Bu qatlamlarning bosqichi qanday bo'ldi? Mushaqki fikrlarni ko'rman do'stlarimizning huzurida so'zlab ketgan bo'lsangiz. Bo'ldi. Daryo bo'yi xalqi asrlar mobaynida Kiriya daryosining tuvan iqindagi toki shu Bag'jigida degan joydan Kiriya daryosi qumga singib tugaydigan quyruq qismi qadar bo'lgan 500 kilometrdan ortiqroq shu poyansiz vodidagi daryoning ish qasdig'iga sanjaq bo'ytatgan to'g'raqliq orasida yashab kelgan. Ondan boshqa muhit klimat nachar, daryoning kalkin fasli shunday bo'lg'achqa biz Xotanda yoki Urumchi turib tuzgan ba'zi tekshirish programmalarimizni shu yerda to'g'raqning ostida satmalarda o'choq oldida yetib qayta ishlab to'liqlash to'g'ri keldi. Endi daryo bo'yidagi shu butkul tekshirish jarayonida men asosan bundaq 3 cho'ng qatlam bo'yicha yoki 3 cho'ng liniya bo'yicha birisi odamiyat ruhi, ikkinchi birisi tabiiy muhit, shu odamlarni qo'ynida allaylab boqib kelgan tabiat dunyosi. Uchinchi birisi tabiat va odamlar orasida hozirgacha mavjud bo'lib kelayotgan tarix, arxeologiya qatlami. Endi odamiyat ruhi deganda boy degandek daryoning ikki qasnaqdagi ikki qabilni ayrim tekshirish. Ularni selishtirib tekshirish. Ondan boshqa bularning til, shivisi haqida leksikalik tekshirish olib berish. Bularning yadrolik oilalarda necha kundan hatto bir haftadan turib, bularning oila madaniyati, nasab, jamoat qurilmasi haqida tekshirish olib berish. Ondan boshqa bularningki yashash usuli, kiyinish, oziqlik,
qatorliq oilaviy turmush urf odatlarini tekshirish, bularning olam tushunchalarini, tafakkur shaklini kuzatish. Ondan boshqa bularningki shu mol chorvani beqish jarayonida tabiat dunyosi bilan qanday moslashib yashaganligini, tabiat dunyosi bilan qanday birgalashib yashaganligini tekshirish qatorliq shu ko'p tarafdan izlanish to'g'ri kelgandi. Yalqınka Bakamakamning yurgidagi kod nomli kitob bizga ma'lum. Bu kitob nashr qilingandan keyin o'qirmanlarimizning olqishga erishgan kitob bo'ldi, ta'sir qo'zg'adi, orqadan 4 qatim nashr qilindi. Bu kitobning shunday bir olqishlanishidagi sabablarni biz nima deb qarsak bo'ladi? Bu Daryobo'yi kenti haqida 80-yillarning oxiri radio bo'libmi gazet orqali jamiyatlashgan bir xabar yolg'on bo'lib chiqqandan keyin bu yolg'on xabarninki xuddi yaxshi ishning yomon tarafi, yomon ishning yaxshi tarafi bor degandek bu yomon sifatsiz xabarninki, chin bo'lmagan xabarninki yaxshi tarafi nima bo'ldi deganda kishilarning o'shaga bo'lgan qizg'inligini, qiziqishini qo'zg'ab qo'ydi. Bu qiziqishmi ma kitobni tashnaliklar o'qishga turtki bo'lgan bir muhim omil deb qarayman. Eng muhim omil nima deganda u qiziqish bir tashqi sabab. Eng muhim kuch kishilarni jalb qildiradigan kuch kitobning o'zida bor. Kitobning o'zida bor afzallik shiki. Birinchi afzallik bu Daryobo'yi haqida yozilgan tunji asar emas bu. Tunji asar emas turib, boshqalarmi bu haqda adabiy asar yozib baxtdi, tekshirish xotirasi yozib baxtdi, hatto she'r yozib baxtdi. Hammasining muvaffaqiyati ma'lum darajada bo'ldi. Ammo ma asarning favqulodda bo'ldi. Bu yerdagi muhim narsa bu asarning yozilishida yozuvchi buni madaniyat falsafasi darajasiga ko'tarib yozadi. Bu yerdagi butkul ijtimoiy hayotni madaniyat falsafasi darajasiga ko'tarib tahlil qilish ham buni mutafakkurona bir xil muloyiza yo'li bilan yo'ritib berish bu hamma odamning qo'liga keladigan ish emas. Demak, ma asardagi kishini o'ylantiradigan hamma qatlamning odamlarga nisbatan qoyil qilish kuchiga ega bo'lgan uftig'i dal mana shu nuqtadan kelgan. Demak, shu yerdagi ijtimoiy hayotni mutafakkurona bir xil muloyiza shakli bilan madaniyat falsafasi darajasiga ko'tarib turib yo'ritib berganligi bu asarning nihoyat qimmatli bir tarafi. Ikkinchi tarafi bu asar bir tekshirish xotirasi. Shundaqla bir ilmiy asar. Mushu ilmiy asar bilan tekshirish doklati, muxbirlik asardagi bir asarninki bayon uslubi nimani aksab turdi degan nihoyat quyuq adabiy uslub ham lirikalik bir xil tuslar bo'ladi. Demak, buning til ishiltishi, bayonni shakllantirish, tasvirlash, muloyiza bilan bayonning o'rtasiga lirikalik bir xususiyatni singdirish qatorliq mushundaq uslub alohidligi, ya'ni yeziqchilikqa yotadigan, yeziqchilik uslubiga yotadigan mushundaq bir ro'shan alohidligi asarning o'qishchanligini aytdi. Oshirib etdi. Nurg'un kishilar bu asardan bek zo'qlanib turib manfaat oldi. Navod mushuna bir burish turg'isi bo'lmasa, tabiat bilan odamning munosabati haqidagi bir burish tuyg'usi bo'lmasa, bir tarix tuyg'usi bo'lmasa, kriz tuyg'usi bo'lmasa, madaniyatning endikish tuyg'usi bo'lmasa albatta bunda bir kitobning ro'yobga chiqishimi yo kechikkan bo'ladi yo bo'lmasa ro'yobga chiqmagan bo'ladi bu kitob. Osman Jamalov bu kitobga, ya'ni tarixning yurgis o't nomli kitobga ilmiy nuqtadan baho berish to'g'ri kelsa, qaysi nuqtalardan baho bersak bo'ladi? Bu kitobga ilmiy nuqtadan baho beradigan bo'lsak, faqat birli so'zga yig'inchoqlashib bo'ldi deb qarayman. Ya'ni yangi. Bu yerdagi yangi nimani o'z ichiga oldirsa, birisi tema. Ikkinchisi buningdagi usul. Üçüncüsü bunundaki material. Yani bunu konkret qilib aytgan vaqtimizda bu mandaq turandagi bir narsa mazmundan ifoda chiqdi deb qarayman. Birinchisi yuqorida ilib o'tgandek avtorning o'zining amaliy tashrisi. Chunki mush avtorning amaliy tashrisi mush kitobning ro'yobga chiqishidagi intayin muhim bo'lgan bir omil. Agar avtorning o'zining mush amaliy tashrisi bo'lmay, boshqalardan anglagan yoki bo'lmasa gazet jurnallarda ko'rgan narsalar bo'yicha yozgan bo'lsa, mandaq bir yaxshi asarni ro'yobga chiqarishi mumkin emas edi. Avtor o'zi berib, amaliy tekshirish elib bordi, o'zi bevosita boshdan kechirdi, ular bilan suhbatlashdi. Ularning hatto suhbatlar emas, ularning ichki dunyosidan tortib, ong tafakkur hamma narsani bilib yetdi. Mana bu buning g'alaba qilishga bir tarafi. Undan boshqa avtor Bayden yuqorida o'tgan vaqt degandek shu tekshirish jarayonida ham tekshirishdan ilgari tekshirish jarayonidagi barliq xizmatlarni nihoyat konkret, tartiblik, astoydil, atrofli cho'nqur o'rlashtirdi. Buni bayron qilishimiz bir yana bizning hozirga qadar o'sha Shinjang rayonimizda elib berilgan mushunga o'xshash asarlarni yoza yoqimsa dal tekshirish elib borgan asarlarda GPS deydigan narsa ishlatilgan intayin oz. Ammo ma asarda ishlatilgan. Avtor
Şu özünün əsirgə ilmi pozitsiya tutqalışqa şu GPS-dən ibarət bir xil ilmi bolğan üstündən faydalanğan. Kitaptaki materiallarning mutlaq ko'pchiligi hujjatli materiallar. Ya'ni kelib bu hujjatli materiallar asosan deyirak birinchi qo'l materiallar. Naq maydondagi tirik shohidlarni manba qilish orqali uchurlangan materiallar. Endi bugungi kunda el ichidagi yeshi, kashmishlari tarix bo'la oladigan bovullarimiz, mo'minlarimizni ziyorat qilib, ularning og'zidan folklorga munosabatlik o'tmishga, kechmishga munosabatlik folklor boyliqlarini naq maydonda yig'ish, to'plash, shundaq yana shu qutqizib kelishniki sizcha Umarjon aka qanday ilmiy ahamiyati bor deb qaraysiz? Tabiat bilimlari, odamiyat ruhi haqida biz chuqur shu joydagi mo'ysifat vaqashunos ko'pni ko'rgan cho'nglardan birinchi qo'l material egallash asosida chiqimsak, mag'lub bo'lganligimiz yoki asarning ilmiyligini ko'zlagan maqsadga yetkazolmaydiganligimiz aniq edi. Shunday bo'lg'achqa bu daryo bo'yida turish jarayonida men o'zimning ko'p zehnimni tirik shohidlarni, masalan, Abla Keremga o'xshash yarim asr mobaynida shu ikki qabilaning siyosiy ijtimoiy hayotiga yetakchilik qilib kelgan shu cho'nglarni, Mattoq Xaretga o'xshash 80 yil, 90 yil vaqtini shu jutni kezib yurib, nurg'un voqealarga shohid bo'lgan mo'ysifitlarni, Sultonxon anaga o'xshash 70-80 yil tug'ut onasi bo'lib, shu jutdagi ayollarning turmushiga yetakchilik qilgan, aralashgan Aqchach analarni, Matquvan To'qsonga o'xshash 50-60 yildan buyon shu jutdagi turli ma'raka murosimlarda yigit-besh ullab, urf-odat, qoida usullarga ta'siban bo'lgan, shuni yetaklab kelgan, soplig'ini qo'g'dab kelgan shundoq kishilarni ziyorat qilish to'g'ri keldi. Ham shu jarayonda o'zlagan odamlarni ziyorat qilib, inchga xotirlash asosida shu kitobningki tarix arxeologiya qismi yoki o'zimizniki shu yerdagi ekspeditsiya faoliyatimizga munosabatli ba'zi amaliy xotirlardan boshqa odamiyat ruhi, boshqa tabiat bilimlari asosan shu yerdagi odamlarningki eg'izdan olingan birinchi qo'l material asosida bitdi. Osmonjon ma'lum tarixning yuragidagi o't o'xshash naq maydon dala tekshirish faoliyati orqali yozilgan mushunga o'xshash kitoblar tarix va jamiyatshunoslik kasbida o'qiyotgan o'quvchilarni, shundaqla mush kasbga o'tda ishtiyoq bog'layotgan yoshlarni tarbiyalash va ularga ilhom berishda buni qimmatli sharafini nima deb qarasaqlar? Abdur mash asarni yozish jarayonida intayin kuchli bo'lgan mas'uliyat tuyg'usi. Bu mas'uliyat tuyg'usi birinchidan ilmga, ikkinchidan xalqqa, uchinchidan vatanga bo'lgan. Mas'uliyat tuyg'usi asosida yozilgan bo'lg'achqa, bundan keyin mushu kasblarni o'rganayotgan o'quvchilar yoki bo'lmasa mushuna qiziqishlar hammasi mushuna bir xil ruhni o'zida hosil qilish kerak. Ikkinchidan mushu asarda ta'minlangan ba'zi mazmunlar shu asarga qiziquvchilarni shundaqla tarix deymiz, adabiyot deymiz, til deymiz, jamiyatshunoslik yoki bo'lmasa insonshunoslik ilmiga qiziquvchilarga nisbatan yangi bo'lgan bir xil temalarni berdi. Shuni ichidan har bir batni yangi bir temalarni bayqashga bo'ldi. Masalan, shu til o'rganuvchilar bo'lsa, mashadagi ba'zi tillarni tadqiq qilsa bo'ldi. Undan keyin tarix o'rganuvchilar bo'lsa, mushu asarda ko'rsatilgan yip usullarga asosan, shundaqla bizni ilgari elib berilgan tekshirishlarga asosan, yana ishkilgan holda tekshirishlarni elib berib,
yangi masalalarni bayqab shunaqa o'tirib qo'ysa bo'ldi. Undan boshqa mush kitobda o'tirib qo'yilgan ba'zi taklif fikrlarga qarata shu bizning siyosat o'rganayotganlar bo'lsin yoki bo'lmasa shu ilmiy xizmatlardan shug'ullanayotganlar bo'lsin, davomli tekshirishlarni olib berib, tadqiqotni davom ettirib bo'ldi. Undan boshqa hamma bilamiz dunyoda mukammal narsa yo'q. Bu kitobni butunlay mukammal deb kelsak yolg'on aytgan bo'lamiz. Shunday bo'lg'achqa, dal bu kitobning ba'zi mukammalsizlik bo'lib qolgan taraflari. Agar o'quvchilar, qaysi kasbga o'quvchilar bo'lsin, shular bayqa olsa, mana bu kitob shularga nisbatan bir yangi bo'lgan tadqiqot temalarini berdi, ham shularga ilhom berdi deb qarayman. Qadrli ko'rman do'stlar, ekrandan mazkur kitobni o'qirmani olgan ma'lum bir do'stimizningki, mush kitob haqidagi yurak so'zlarini anglab boqaylik. Ömer Caymin akimizning Keriyan ayisining Daryobo'y kentiga berib, birinchi qo'l materiallar asosida yozib chiqqan bu asri nihoyat yuqori ilmiy qimmatga ega. Avtor mening his qilishimcha bu kitobda shu ahvollarni tekshirish, kuzatish, xulosalash bilan bo'ldi qilmay, yana dunyo ilm sohasidagi mushaqdagi ana tuproqimiz tahlil makoniga aloqador muhim tadqiqot natijalaridan xabardor bo'lgan, undan muvofiq foydalangan, munosabatlardan naql olgan, ba'zilariga tanqidiy nazarda qarab, o'zim tuproqimizning egisi, tuproqqa mas'uliyat bilan qaraydigan bir madaniyat tadqiqotchisi bo'lish sifati bilan mas'uliyat bilan muomala qilganda bu asarning har bir qurlaridan ilmiy ruh, Ömer Caymin akaning ana tuproqqa bo'lgan muhabbati, folklorimizga yo'qolayotgan madaniyatimizga bo'lgan hasrat nadomatlari gavdalanib turdi. Shuning uchun biz bu asarni qadrlab o'qiymiz. Aklimakan qumligi go'yo insonlarga o'zida yuz bergan tragediyalarni unuttirmoqchi bo'lgandek jimjit yotadi. Bir zamonlarda uning namli iqtidori qolmagan qurqoq bag'rini bog'i bo'sonlikqa aylantirib, hayotlik naqshlarini yangratgan bir ulug' xalq bu zo'r qulluqdan uzil kesil umidini uzgandan keyin uning bilan qilchi aloqasi qolmagandek o'zlariga necha ming yillab hamroh bo'lib kelgan tragediyadan bir yil qutulgandek tuyulur deb qolgan edi. Biroq tragediya yana davomlashmoqda edi. Qadrli ko'rman do'stlar, bugungi suhbatimiz oxirlashdi. Nodir kitoblar hammamizga ro'yxatga qo'yg'ay. Xayr qo'sh.